Marhamat, mana bizning xizmatlarimiz. Darvoza, решетка, перила, навес lar yasaymiz. Har xil turdagi tomlar yopamiz, metall konstruksiya bilan tomni yopib beramiz. Arzon va sifatli, klientga qulay holatda, qanday xohlasa, xohlagan pulda. Mana xizmatlar ketyapti. Germetikalar qilib. Tamam. Mana bunaqa qilib, firmalar qilib tomlarni yopib beramiz. Firmalar qilib, shiferlar qilib. O'zimiz полный materiallar o'zimizdan, hamma narsasi o'zimizdan qurib, o'rnatib berib kelamiz. Mana firmalarni краска qilamiz hozir. Marhamat, mana bizning xizmatlarimiz. Darvoza, решетка, перила, навес lar yasaymiz. Har xil turdagi tomlar yopamiz, metall konstruksiya bilan tomni yopib beramiz. Arzon va sifatli, klientga qulay holatda, qanday xohlasa, xohlagan pulda. Mana xizmatlar ketyapti. Germetikalar qilib. Tamam. Mana bunaqa qilib, firmalar qilib tomlarni yopib beramiz. Firmalar qilib, shiferlar qilib. O'zimiz полный materiallar o'zimizdan, hamma narsasi o'zimizdan qurib, o'rnatib berib kelamiz. Mana firmalarni краска qilamiz hozir.